kabutar va chumoli. Bor ekan u yo'q ekan, o'rmon chetidagi sohilda bir chumoli yashar ekan. Bir kuni chumoli yegulik izlab ko'l bo'yiga boribdi. Yemish qidirayotib bexosdan ko'lga tushib ketibdi. Shu payt osmondan uchib ketayotgan kabutar chumolini ko'rib qolibdi. Darhol tumshug'iga yerda yotgan xasjo'qni tutib, suv yuzasida tipirchilab omon qolishga intilayotgan chumoliga yordamga shoshilibdi. Chumoli xasga chiqib olgach, kabutarni olib borib, ko'l bo'yiga qo'yibdi va uchib ketibdi. Oradan bir muncha vaqt o'tibdi. Kunlarning birida chumoli yana odatdagidek yemish izlab yo'lga tushibdi. Yo'lda ketayotib, bir ovchi unga yordam bergan kabutarni ovlamoqchi bo'lganini ko'rib qolibdi. Chumoli ham unga yordam berishga shoshilibdi va borib, ovchi yigitning oyog'ini birin-ketin chaqa boshlabdi. Ovchi og'riq zo'ridan chiday olmay, qo'lini oyog'i tomon uzatganda, kabutar paytdan foydalanib uchib ketdi. Qissadan hissa shuki, bolajonlar, hamisha yordamga muhtoj kishini ko'rganda, qo'ldan kelgancha unga yordam berishga intiling. Kun kelib sizga ham yordam kerak bo'lganda, sizni ham kimdir qo'llab-quvvatlaydi. Aynan siz yordam bergan kimsadan bo'lmasa ham, boshqadan albatta qaytadi. Hikmat: bu gulshan ichraki yo'qdir baqo guliga sobat, ajab saodat erur, chiqsa yaxshilik bilan. Alisher Namozov.